안녕하세요. 우리 사랑하는 유튜브 구독자 여러분. 저는 한국어를 가르치는 자수르입니다. assalomu alaykum aziz adulayev 유튜브 kanalimiz obunachilari bizning yana nabatdagi video darsimizga xush kelibsizlar va men sizlarga korey tilini o'rgatuvchi jasurbek bo'laman bugun biz sizlar bilan fe'l va sifatlarga qo'shiladigan go grammatikasini o'rganamiz agar sizlar tayyor bo'lsalaring biz ketdik go grammatikasi fe'l va sifatlariga qo'shilganda ikki xil ma'noni bildiradi ya'ni fe'llarga qo'shilganda boshqa ma'noni bildiradi sifatlarga qo'shilganda esa boshqa ma'noni bildiradi keling biz birinchi bo'lib fe'llarga qo'shilgan shaklini ko'ramiz go grammatikasi fe'llarga qo'shilib ikkita oddiy gapni bitta uzun ya'ni murakkab gap qilib beradi ikkita oddiy gapni bitta uzun va murakkab gap qilib beradi misol uchun men uyga boraman men abed qilaman birinchi bo'lib uyga boradi keyin abed qiladi mə? to'g'rimi mana ikkita oddiy gap mana shu ikkita oddiy gapni biz bitta gap qilmoqchi bo'lsak biz go grammatikasidan foydalanamiz ha aytgancha go grammatikasining tarjimasi o'zbek tilida b ib ma'nosini bildiradi va asosan gaplarning o'rtasida ishlatiladi demak men uyga boraman demoqchi bo'lsangiz chonan chibe kayo bu bitta gapimiz endi ikkinchi gapimiz men uyda abet qilaman Chonan chibeso chomshimil mogoyo men uyda abet qilaman endi men uyga borib abet qilaman demoqchi bo'lsangiz choning chibeka go chomshimil mogoyo men uyga borib abet qilaman ma'nosida ishlatilyapti e'tibor berayotgan bo'lsangiz go grammatikasi unli va undosh tanlamaydi har qanday fe'lga siz shunday go ni qo'shaverasiz va albatta qo'shib yozishimiz kerak grammatikamizni yanada mustahkamroq tushunish uchun keling yana, yana bir qancha misollarda ko'ramiz misol uchun nana uy vazifasini bajarib televizor ko'radi demoqchi bo'lsangiz nanashinier ha go tellebi jonl pa Nana hago payo. ya'ni nana uasi birinchi bajaradi mana endi undan keyin televizorni ko'radi ya'ni harakat ketma ket sodir bo'ladi bitta ish harakatni tugatib ikkinchi ish harakatni boshlayotganda biz go grammatikasidan foydalanamiz va albatta qaysi so'z turkumiga qo'shilganda albatta fe'llarga qo'shilganda agar go grammatikasi sifatlarga qo'shilsachi go grammatikasi sifatlarga qo'shilganda va ma'nosini bildiradi ya'ni va deb tarjima qilinadi buni ham vazifasi sifatlarga qo'shilganda e, ikkita gapni bitta oddiy ya'ni uzun murakkab gap beradi misol uchun koreys tili qiziqarli bitta gap bo'lyapti koreys tili oson yana bitta gap bo'lyapti ikkita sodda gapimizni biz bitta gap qilishimiz kerak ya'ni qanday koreys tili qiziqarli va oson deganizda mana sifatlarga qo'shilganda go grammatikasidan foydalanamiz va esda qolsin go grammatikasi sifatlarga qo'shilganda ham hech qanday unli undosh ya'ni oxirgi harfi pachim yo pahims sifatlarni tanlamaydi hammasiga bir xilda go grammatikasini qo'shaverasiz va biz boyagi misolimizga qaytadigan bo'lsangiz hangu goga chemiko

go grammatikasi fe'llarga qo'shilganda uning boshqa ya'ni sinonimlari bor ya'ni biz go grammatikasining o'rniga go naso grammatikasini ishlatsak bo'ladi yoki bundan tashqari biz go so grammatikasini ishlatsak bo'ladi bundan tashqari deyarli sinonim qilib in hue ya'ni gandan keyin yoki in tame grammatikalarini ham ishlatsak bo'laveradi lekin sifatlarga qo'shilganda va deb ishlatmoqchi bo'lsangiz bunda sinonim kamroq e, kamdan kam holatlarda siz imyo degan grammatika bor bu chungu grammatika hisoblanadi mana shu grammatikani ishlatsalaring bo'ladi man umid qilamanki sizlarda go grammatikasi bo'yicha savollar yo'q madomiki savollar bo'lsa siz bemalol kommentariyalarda izoh qoldirishingiz mumkin va sizlarga mana shu grammatikamiz yanada mustahkamroq bo'lishi uchun albatta quyidagi gaplarni izohlarda tarjima qilib ko'ringchi qay darajada tushunganingizni bilib olamiz agar sizlarga video darsimiz yoqqan bo'lsa layk like bosamiz подписаться tugmasini ham esdan chiqarmaymiz va bizning oxirgi yangiliklardan eng birinchi bo'lib xabardor bo'lishni xohlasangiz boshqa ijtimoiy tarmoqlarimizda ham a'zo bo'lib qolishlaringizni so'rab qolamiz lekin nima bo'lganda ham o'rganishda davom etamiz